Motoru 145-33 ga. Saloni ham juda chiroyli dizaynda qilingan. Kojalari eko koja. Kojalari. I rullarida cruise control bor, climate control bor, konditsioner uchun, pechka. Ya to'g'risi buni o'rtoqlar sportivni mashinaga o'xshatib qilingan ekan. Sportivniga, sportivni mashina qilqlari, mana bemalol keng ekan aka. Keng qilqlar. Turing-chi, men shunga o'tirib ko'ray. Mana o'rtoqlar bemalol oyog'im tegmaydi. Mana o'zi men 1.90 man o'zi bo'yim. Mana bemalol erkingina. Hozir 3ta odam ham bemalol sug'orar ekan aka. Plus tarafini aytib o'taman. Boshqa mashinalarga nisbatan misol svetodiod yo'q. Skamenkalari elektron emas. U ham akajon tokni qanchadir ekalon qiladi. Agar o'sha narsalari bo'lsa, shunaqa. U ju rasxodga kiradi ekan. Yubka misol tok kelib turadi. Skamenkaga ham tok kelib sarflab turadi. Svetodiodlari kunduzi ham kechqurun ham yonadi. O'sha tomonlama buni misol ko'p yurishga ehtimoli kattaroq. Ejam ko'r ekanda qisqa qilish. Kilovatligi bor. Plus yana qo'shib berasiz. Qo'shib beramiz. Qo'shib berasizlar. 7 kilovatlik. Xo'p, qancha pullarga zaryad bo'lar ekan aka? Aka, maksimalni biz hisoblab chiqdik. Eng kattaroqini hisoblab chiqqanmiz. 15 ming so'm ketadi. Endi bunga 910 ming so'm demayman, shu maksimalni 15 ming. 15 ming rasxod ketadi. Noldan yo'q. Tekin desam bo'ladi. To'g'risi, o'rsa. Bormi? Garantiya bizda 2 yil, zavod 3 yil, 5 yil o'xshi garantiyasi bor ekan. Xo'p. Zapchasi muammosi yo'q. Zapchasi muammo yo'q. Biz o'zimizda zapchaslari ko'p ekan. To'p balonni diskalargacha bor ekan. Hamma zapchasidan qilib to'g'ib beraverasizlar aka. Assalomu alaykum. Avto shahar va Zuhurdan o'z kanal obunachilari, sog'misizlar, sog'momisizlar. Navbatdagi mashinani syomka qilib boshlaymiz. O'rtoqlar, sizlarga bir ko'rsatamiz. Ekonomika variant ekan bu elektromobil. Hozir ko'rsatdik, tushdi, yangi keldi. Hozir buni odatdagi Rustam akamiz bilan assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Yana obzorni boshlaymiz o'rtoqlar. Aka, bu bitta ma'lumot bering, qanaqa mashina, nomi nima, model, shularni bir aytib, bir boshdan obzor qilib bersak, obunachilar. Mayli, mayli aka. Bu mashinamiz akajon BYD. U2 model. Bitta zaryadkada 400 km yuradi. Bu mashinamizni qulaylik tarafi juda ham ko'p. Bu mashinamizda endi qulaylik tarafini bitta birma-bir ko'rsatib o'tsak, ko'cha tashqarisidan paroklar qo'yilgan aka. Paroklar, batareykasi jelezo fosfat. Motori 145-33 ga ega. Saloni ham juda chiroyli dizaynda qilingan. Kojalari eko koja. Kojalari. I rullarida cruise control bor, climate control bor, konditsioner uchun, pechka. Ya to'g'risi buni o'rtoqlar sportivni mashinaga o'xshatib qilingan ekan. Sportivni mashina qilib chiqarilgan. Aka, bitta boshida aytaylik, buni puli qancha buni aka? Bu 26500 aka narxi, yana kelishtirib beramiz. Kelishtiriladigan joyi bor. Endi aka, xolasa naqdga. Xolasa kredit, leasing farqi yo'q aka. Bo'lib to'laveradi, ha? Bo'lishgan bo'ladi. 50%ini ham berib, qolganini muddatli qilib to'laveradi aka. Mana ko'ringlar o'rtoqlar, salonlarini ham plastmassasi yumshoq ekan, tarpetkalari shum chiqarmaydi. I obshivkalari 4 ta obshivkasi, orqa bagajdagi obshivka 5 ta obshi shum izolyatsiya bilingan ekan zavod tomonidan. Shum chiqarmaydi yopgan paytingizda. Shum chiqarmaydi. Orqalari mana bemalol keng ekan aka. Keng orqalari. Turing-chi, men shunga o'tirib ko'ray. Mana o'rtoqlar, bemalol oyog'im tegmaydi. Mana o'zi men 1.90 man o'zi bo'yim. Mana bemalol erkingina. Hozir 3 ta odam ham bemalol sug'orar ekan aka orqaga. Orqaga uchishi ham bemalol sug'orar ekan. Xo'p, aka, endi ma'lumotni beringchi, bir monitorlar bir yoqingchi. Oba, salonlar ham komfort aka. Zo'r aka. Bu mashinamiz endi boshqa mashinalardan ajralib turadigan narsalari bor. Hozir aytib o'taman. Eko rejim, sport rejimlari bor. Sport rejimi ham bor. Monitori, planshetida hamma funksiyasi bor. Buni plus tarafini aytib o'taman. Boshqa mashinalarga nisbatan misol svetodiod yo'q. Skamenkalari elektron emas. U ham akajon tokni qanchadir ekalon qiladi. Agar o'sha narsalari bo'lsa, shunaqa. U ju rasxodga kiradi aka. Yubka misol tok kelib turadi, skamenkaga ham tok kelib sarflab turadi. Svetodiodlari kunduzi ham kechqurun ham yonadi. O'sha tomonlama buni misol ko'p yurishga ehtimoli kattaroq. Tejamkor ekanda qisqa qilib aytsak. Shu, oddiyroq variant, lekin polni hamma funksiyalari bor. Abagrev bor, abduv sideniyasi bor. Xo'p, aka, hali bir qiziqdim, menga tuyuldi, bu
qanchaga zaryad pulsa zaryad qilamiz-ku aka, a? Qanchada zaryad oladi aka endi bu uy sharoitiga? Bu endi uy sharoitiga 5 soat 6 soat biz 7 kilovatlik zaryadchi qo'shib beramiz. 5 soat 6 soatga uy sharoitiga to'ldirib beradi aka. Hozir 100% hozir 3 kilovatligi bor. Plus yana qo'shib beramiz. Qo'shib beramiz aka. Qo'shib berasizlar. 7 kilovatlik. Xo'p, qancha pullarga zaryad bo'lar ekan aka? Aka maksimalni biz hisoblab chiqdik. Batareykasi endi har xil bu misol 42 kilovatni nima qilsa, misol Beijinglarimiz bor 60 kilovat batareykasi. Endi bu eng kattaroqini hisoblab chiqqanmiz, 15 ming so'm ketadi. Endi bunga 9-10 ming so'm demayman, shu maksimal 15 ming so'm. 15 ming rasxod ketadi. Noldan tekin desam bo'ladi. Tekin aka, to'g'risi, o'rtoqlar. Bo'ldi aka, bir-bir motorlar ko'rsatib bering aka. Ola! Motorlarni. Mana ko'ringlarchi, aka bitta ma'lumot bering, bu 145 ot kuchiga ega. 145 ot kuchiga ega ekan o'rtoqlar. Bunga yo'q, quyib o'tirmaysiz aka, rasxod umuman yo'q bunda. Faqat shu tok bilan ta'minlab tursangiz, aytgan joyingizgacha boradi aka. Boshqacha motor chiqadi. Shuni ochilganda ko'pchilik motori bormi deb savol beradi-da, shu katta motor turibdi, faqat motor tokda ishlaydi aka. Tokda ishlaydi. Bo'ldi aka. Xullas, hamma qulayliklari bor, ha aka. Ama kolaylığı bor aka. Şunda endi orqasida ham bitta ma'lumot, bagajinglari haqida ma'lumot bersangiz. Bagaj ham 410 litr obyom bor. Kamerasi bor aka bunda. Orqa kamera bor, sensor datchiklari bor. Necha litrli dediniz? 410 litr obyomga ega. 410 litrli obyomga ega. Hozir bel komplekt hozir nimalar bor? Hozir 3 kilovatlik zaryadchi bor, uni misol mijozga 7 kilovatlik qo'shib beramiz. I buni baloni teshilib qolsa, mana bu kle bilan bemalol klelab yo'lga davom etish mumkin. Ma bu yo'lda aytib bo'lmaydi, teshilib qolgan taqdirda shu teshilgan joyini o'zi yamaydi, qo'yversangiz. Ha, xullas o'rtoqlar, mana qiziqinglar ekran tagida telefon raqamlari turibdi. Aka, buni garantiyasi bormi? Garantiya bizda 2 yil, zavod 3 yil, 5 yil o'xshi garantiyasi bor aka. Ha, zapchasi muammosi yo'q. Zapchas muammo yo'q, bizda o'zimizda zapchaslari ko'p aka. To'p balonni diskalargacha bor aka. Hamma zapchasdan qilib to'g'ri beraverasizlar aka. Mana ko'ringlar o'rtoqlar, qiziqib pastki raqamga telefon qilaverasizlar, call centerlarga murojaat qilaverasiz o'rtoqlar. Xo'p, yana nimalari qoldi aka? Menimcha hamma yo'q. Bu oddiyroq versiyasi aka. Shunaqa, oddiy, lekin aytgan kilometrni yurib beradigan mashinamiz shuda. Full versiyasida nima o'zgarishlar bo'ladi? Panorama lyuk, 360 kamera i zavodskoy tonirovka keladi aka, oynalar bo'ldi. Xullas, aka, rahmat, ha. Rahmat ma'lumotlar uchun o'rtoqlar. Yana kimdaki ma'lumot to'liqroq kerak bo'lsa, nomer qoldiramiz. Bemalol murojaat qilib, ma'lumot olishlar. Bemalol telefon qilib murojaat qilaverasizlar o'rtoqlar. Bizga bo'lsa like bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar o'rtoqlar. Ko'rishguncha.